Bolalar hammaga salom. Shukr otgan bo'lsangiz bolalar, MERS deflektor tayyori COBALT'ga chiqdi reklama qotuvdi bolalar. Qarochi mashinaga qo'yilgan variantini jiddi ham ko'p akalarimiz so'rashdi bolalar. O'shanga mana bitta hozir COBALT'ga qo'ydi. Akamizni seriozni navrot qilib qo'yganlar. Lekin haqiqatan bomba chiqdi bolalar. Ko'rayotgan bo'lsangiz mana zazorlari va shizo ikki mana bu yochasini ko'rsaman. İki mana shopper tomon bolalar ko'rayotgan bo'lsangiz vashi chotki chiqqan AMG yozuvlari bilan konkretni bomba bolalar. Qarochi bolalar ko'pchilik shu COBALT'ga qilish uchun juda ham perdilkir qitdi shar tarif etgan o'zida to'g'risi havola uncha yaxshi emas edi. Bunda bo'lsa havola bolalar. Vashi zo'r chiqyapti lekin to'g'risi mana o'sha ovozini eshitayotgan bo'lsangiz ham uje mana 3 ga qo'yaman. Normalni havo chiqyapti. Kak zavodsko bilan bir xil bolalar. To'g'ri o'zida mana gubratda sotib oldi to'g'risida. Qarochi bolalar, xudo xolisa kesinglar sizlarga mana mashina qilib sinovga qilib beramiz. Okamizaning mashinasiga vashi zo'r o'zini hamdagi matiyaka printlar bilan ipotsvetkalarni ham qilib berdi, oranjiy qilib vashi zo'r chiqqan bolalarga men barlar bilan konkretni super qimmat mikrofonlar olib qo'yganlar, brat seriozingizdan. Shu Android pioner mikrofon. Hozir nima qo'ymayman, deflektorizing to'sib qo'yapti. Sizlarga shuning uchun chiroyli chiqsin deb hamdagi obzor qilib beraman. Rullar bilan haqiqatdan zo'r. Bolalar kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, xuddi xohlasa chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Yaqinda Spark ham chiqadi. Ikkin lasetti COBALT Sparkligi uje perdelkalar 10 so'm bitadi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilamiz bolalar. Video yoqqan bo'lsa like bosamiz. Mana tepadan qanaqa obzori bolalar. Haqiqatdan bomba bolalar. Kimga qiziq bo'lsa kelamiz bolalar. Sizlarga xrom bo'yicha bitta zo'r narxlarni aytib o'tmoqchiman bolalar. Kimga qiziq bo'lsa mana bolalar ruchka bilan mana bu pishalka joyini ikkalasini bolalar kimga qiziq bo'lsa 25 dollar qilib beramiz. Ruchka plus pishalka joyi vashi super narx. Ikkinchi siklopodiyonik ko'rayotgan bo'lsangiz xromi bolalar sifatlisi bo'ladi. Bu arzon xrom ishlatadi, o'shaning uchun arzon deydiganlar xato qiladi. Bu o'sha sifatlisi mana ko'rayotgan bo'lsangiz o'rtasi slipovka, chetlari o'sha ko'rayotgan bo'lsangiz nikkel oyna qilib qilingan. Ko'rayotgan bo'lsangiz takoy aylana shlipovkali. Siklopodiyonik knopkalari bo'lsa bolalar 25 dollarga beramiz. Polnisi komplektini i mana bu bagaj knopkasini bo'lsa 70 ming so'm qilib beramiz. Bu ham vashi zo'r chiqqan bolalar. Ikki pechka xrom bolalar 40 dollar. O'sha polnisi ikki mana bu chastki joylarini o'sha detalini donasini bolalar 60 ming so'mdan qilib beramiz. 60 ming bunisi, bunisi ham 60 ming. Avariyni knopka ham 60 ming so'm. Bolalar vashi bomba narx. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar. O'sha xromi haqiqatdan zo'r bo'ladi. Hosilgan yana bitta yaqindan olib ko'rsaman. Ko'pchilik pulida sifati pastroq, o'shaning uchun arzon tushyapti. Unaqa emas. Qilib pechkani yaqindan olib beraman. Yonayotgan diodlari ham bir xil, shlipovkalari ham bir xil chiqqan. Vashi chotki ikkala ruchkalarni olib beraman. Ikkala pishalka joylarini ham ko'rayotgan bo'lsangiz, vashi chotki stiklopodiyonik knopkalarimiz va bagajnik knopka bolalar. Va avariyalik knopkasi. Vashi chotki kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, bunaqa narx topishingiz qiyin bo'ladi. Xudo xolasi kelsangiz, sizlarni ham mashinaga vashi chiroyli chotki qilib beramiz bolalar. I kimda inomarka mashinasi bo'lsa, shu xrom knopkalarini shu xrom bo'lmasa, xrom arzon narxda qilib beramiz. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar.